Ko'rsatib turib, aminga shunday tiqib, 2 minut mana shunday aminni ish qilaysan. Birinchi shart. Ikkinchi shart. Uchalang ham oppoq kiyimda, oppoq шортик da dushga kirasan, 2 minut dush qilasan, без бюстгальтер, без трусик, kayf qilishimiz kerak. Oq шортик im yo'q, ani yashilim bor, yopishib turadigan kaltam bor. Bo'laveradi. Aylanib yurib, aylanib yurib, shunday dushga Oh, kirib man olib, dush qilaman. Dushga kelib olib. Uchinchi shartni ham beraman yo ikkalang ham dush qilasan? Ber uchinchi. Uchinchi shartim, uchinchi shartim. Ikkalang ham трусик, бюстгальтер da beshta bu yoqqa yugurib o'tasan, beshta bu yoqqa yugurib o'tasan. Beshta bu yoqqa, beshta bu yoqqa. Beshta bu yoqqa, beshta bu yoqqa yugurib o'tasan. Boyagi shart qanaqa edi? Pasl, murch. O'shani Nima, ayting. Burch bilan nima qilish kerak? Hammasi bor. Qalampir, burch. Murch, qalampir, зубной pastani, полотенце ni olib kelasanda, o'rtasiga polni uchalasini ham aralashma qilib, H2O unsurini yaratib turib, aminga shunday tiqib, 2 minut mana shunday aminni ish qilaysan. 2 minut aminni ish qilaysan. Aming bir umr seni aming bo'lganligiga pushaymon yegani uchun oxirigacha. Oxirigacha aminni ish qilaysan. Uchinchisi. Uchinchi shartim, to'rtinchi. Bo'lish kerakmi ichida трусы? Без трусик, без ничего. Bitta шортик da kelasan, bizga ko'rsatasan трусик ing yo'qligini, oldidan tiqib, arqadan chiqib, diagonal mana shunday ish qilaysan, mana shunday ish qilaysan, mana shunday onasi azoblar.